assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. qur'oni karimni yirtib oyog'i bilan bosgan o'zbekistonlik shaxsga qarshi jinoiy ish ochildi shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda turli diniy adovatni qo'zg'atish va dindorlar orasida murosasizlikni keltirib chiqarishni targ'ib qiluvchi ma'lumotlar tarqalmoqda xususan joriy yilning 29 oktyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda o'zini ateist deb tanishtirib u tomonidan dinimizning ilohiy manbasi va eng muqaddas kitobi qur'oni karimga nisbatan hurmatsizlik aks etgan videolavha tarqaldi hamda keskin bahs munozara va noroziliklarga sabab bo'ldi huquq tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruvlar davomida mazkur shaxs mingbuloq tumanidan bo'lgan sherzod turdiyev emasligi aniqlandi o'tkazilgan tekshiruv harakatlari natijasida ushbu video tasvirni suratga olib ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirgan shaxs aniqlanib tergovga qadar tekshiruv harakatlariga jalb qilindi tekshiruv natijasiga ko'ra mazkur shaxsga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 156 moddasi 2 qismi milliy irqiy etnik yoki diniy adovat qo'zg'atish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda jinoyat ishi bo'yicha tergov natijasiga ko'ra qo'shimcha ma'lumot berib boriladi shu o'rinda fuqarolarimizdan yurtimizda diniy bag'rikenglik va millatlararo totuvlik kabi azaliy an'analarimizga kundalik hayotimizda amal qilishlarini hamda muqaddas dinimizni oyoq osti qilib aholi orasida ixtiloflar keltirib chiqarishga bo'lgan urinishlar uchun qonunda javobgarlik belgilanganligini eslatib o'tamiz